Азалдан илму марифат гўшаси бўлиб келган Азим Самарқанд шаҳри мезбонлик қилаётган Янги Ўзбекистон ёшлари бирлашайлик шиорисидаги ёшлар фестивали доирасида ранг-баранг лойиҳаларда минглаб иқтидорли зукко ва билимдон истеъдод эгаларини бир мақсад сари жамъ қилди. Фестивалнинг муҳим тадбирларидан бири бўлган Заковат интеллектуал ўйинлари ҳам қизғин баҳсларга бой ўтмоқда. Самарқанд tumanidagi so'lim maskanda yangragan karnay-surnay sadolari bilimdonlarni aql-zakovat bellashuviga chorladi. Ishtirokchilar qalbida hayajon. Davra bo'lib turli savollarni o'rtaga tashlab, aniq javoblarni izlayotgan yoshlarning maqsadi bitta: g'olib bo'lish. Guruh sardori bo'lgan shahar-tuman hokimlari jarayonlar avvalida ancha xotirjam bo'lgan bo'lsa-da, jamoalar munozara maydoniga yo'l olishganda ko'pchilikning ko'nglidan bir savol kechdi: natija qanday bo'lar ekan? Ilm va tafakkur har qanday jamiyatning taraqqiyotiga munosib sarmoya. Yuqori salohiyatga ega, bilimli va zakovatli yoshlar esa olamshumul yangiliklarni yaratishga qodir. Bugun dunyo yoshlaridan kam emasligini amalda to'la isbotlayotgan viloyatimiz yoshlari o'yin doirasida yuksak tafakkur va iqtidorini namoyon etishdi. Mazkur intellektual o'yinda zakovat bilimdonlari Bobur Yoqubov va Umid Aliyev hakamlik qilishdi. Samarqand qog'ozi, Mirzo Ulug'bek madrasasi va Samarqand shahar tarixi bilan bog'liq savollarga to'g'ri javob topish ishtirokchilar uchun qiyin bo'lmadi. Rivojlanishi eng bir lokomotiv nuqtasi bu bilimda bo'lganda. Boshqa narsa bilan o'zidan o'zi hech qaysi rivojlanmagan. Shuning uchun biz mana bugungi kunda bilimni trendga chiqarish, yoshlar orasida, umuman jamiyat orasida bilimni bir o'ziga xos modaga, boshqacha aytganda, zamonaviy tilda aytganda modaga aylantirish tashabbusi ketyapti. Bu tashabbusni to'liq qo'llab-quvvatlaymiz. Keskin, qiziqarli, murakkab va mantiqiy savollar jamoalarni shoshirib qo'ygan bo'lsa-da, o'yin davomida haqiqiy bilim va salohiyat o'z so'zini aytdi. Hammaning shuurida bir savol: g'oliblik kimga nasib etadi? Birinchi tur o'yinlari yakunlanib, hakam qisqa tanaffus e'lon qildi. Navbatdagi bahs ham bir muncha hayajonli va murakkab jarayonlarga boy bo'ldi, chunki jamoalar uchun mutlaq g'oliblik uchun bir qadam qolgan edi. Cho'ponota tepaligidagi Ulug'bek rasadxonasi bilan bog'liq bu savolga barcha jamoalar aniq javob berishdi. Nihoyat kutilgan va hal qiluvchi daqiqalar. Bilim va zakovatda raqib jamoalardan ustunlik qilgan narpaylik yoshlar bellashuv doirasida ilm ma'rifat chinakam xazina, bebaho boylik ekanligini yana bir karra amalda namoyon etishdi. Tumanimiz hokimi barcha savollarga javob topishimiz uchun bizni ilhomlantirib turdilar va ayrim savollarda aniq lo'nda javoblari bilan bizni hayratga soldilar. Mana shu jamoamiz hammasi mana narpayda oddiy qishloqlarida oddiy chang ko'chalarida katta bo'lgan yigitlarimiz, qizlarimiz hammasi o'zini hayoti bilan birgalikda kitobga, bilimga oshno bo'lgan va albatta mana bugun o'zini bu natijasini berdi. Bu yoqda hozir men to'g'risi deyarli bitta-ikkita savolga javob bergan hisobga olsak, hech narsaga aralasha olmadim. Bahs, munozara va o'zaro hamfikr maydoniga aylangan bilimdonlar bellashuvi yakunida ishtirokchilar munosib taqdirlanishdi.